qo'rqmasdan chiqaman e, man hech qaysidan qo'rqmayman nimaga xalqimiz xor zor bo'lib mana bunaqa bo'lishi kerak ey vijdoninglar bormi oylik olyapsizlar prezident televideniyada ham kesib tashlaysizlar mana shu bor haqiqatni ko'rsataman desa ana doniyor g'aniyevni rasul kosherbayevni olim sulaymonovni televideniyaga chaqirmanglar tman qo'rqmayman qasrlar quriyapti atomniy bomba prezidentimiz aytganday atomniy kind of bomba yaratganmisan o'ntalab beshtalab uylar olyapsizlar moshinalar olyapsizlar ikkinchi uchinchi xotininglarga moshinalar olib beryapsizlar ey baraka -e topginlar silarni oyliginglarni sakkiz yuz sakkiz yuz ming bir million qilish kerak oltmish millionni o'sha oddiy xalqqa berish kerak sakkiz yuz ming oyliginglar bo'lsa yugurib ishlaysizlar o'sha joyinglarga tirmashib olasizlar xalqdan qochmagan inson prezidentni komandasi bo'ladi xalqdan qochib kabinetida bekinib oldimi u tamom tao mana mansab olib mana shu xalqni mana shu ahvolga olib kelinyapti pathalinchilik paxta qo'yishni xohlamayman lekin kechagi gapingizdan keyin man siz bilan uchrashmoqchiman o'sha oyog'i yerdan uzilganlarni tanqid qilib chiqqanman bu yog'iga ham tanqid qilib chiqarman hech kimdan qo'rqmayman man и asoslab beraman man nechi marta o'sha viloyat hokimiga borganim yozilganim o'rkadilga borib sekretariga borib keyin uerda prezidentni oldiga kiradigan odamlarni o'rgatilayotganlarigacha ko'rganman man nima kerak bor xalqni aldab prezident aldab haqiqatni men prezidentga yetkazishim kerak ana shunda o'zgarish bo'ladi o'zbekistonni o'sha samolyoti ham uchadi o'sha vagonlari ham uchadi ish joyi ham ochiladi и bor narsani men prezidentga yetkazaman nimaga tayyorlangan o'rgatilgan o'qitilgan hali hokimiyatga chaqirib boshqaga chaqirib o'n kun yigirma kun mana bunaqa deysan bunaqa deysan qolgan mahal jim turasan deb o'rgatyapsizlar man kirib bordim shu viloyat hokimiga kei o'sha uchun hammaga iltimos qilaman tarqatishga layk bosib tarqatinglar hokim ish joyi yaratmayapti faqat o'zini o'ylayapti o'zini boyligini o'zini yetti pushti o'ziga uy quryapti qasr qilyapti kontraktlar qurilishlarni pulini olyapti boshqasini qilyapti faqat o'zligisi boy bo'lyapti xalqni o'ylamayapti demak qaysi tuman hokimi qaysi hokim bo'lishidan qat'iy nazar qaysi tumandan rossiyaga qozog'istonga ko'p ish qidirib chiqib ketgan insonlar bo'lsa demak o'sha hokim yaxshi ishlamayapti ular bilan prezidentimiz aytgandek qayrlashishimiz kerak ey uyalmaysizlarmi mana bu narsani ko'rmayapsizlarmi bu hozir yetib kelayotgani uyalinglar ozgina mansabdor ishlayotganlar abdulla oripovnihaman o'sha prezidentimiz qarori bo'yicha abdulla oripovga ham har juma kuni tadbirkorlarni qabul qilasan deganlar hali bir marta abdulla oripov uz partiyasidan bizla saylaganmiz bosh vazirlikka haligacha qabullariga yozilaman video murojaat qilaman hech qachon qabul qilmaydia nima ular oyog'i yerdan uzilganmi yo vaqti yo'qmi televideniya ham alisher hajjayev mumkinemas yaxshi internet bor facebook bor youtube bor shahar hokimini ham man oldiga or, or, bir yildan il, beri kira olmayapman jahongir akani oldiga man endi tadbirkordan prezidentimiz sayladi jahongir toshkent shahar hokimi jahongir tadbirkordan chiqqan tadbirkor tadbirkorni qabul qiladi tadbirkor tadbirkorni biladi deb mana bir yil ikki yildan beri kira olganim yo'q mana farhod aka o'sha kuni telefonni deb partiyada oldim mana haligacha farhod aka birinchi zamlari olyotgani yo'q mana oxirigacha ko'ringlar bu qanaqa bu vijdonsizlik bu biz haqqimizni olib beringlar bizar davlat daxlsizligida bizeb ishonch bilan kelganmiz bu yerga bizlani holatimizda balki xabaringiz yo'qdir lekin ba'zi bir, bir manfaatdorlar yurtimizda turib bizani ustimizdan haq yeb non yeb har birimizni ustimizda haq qo'yib bizni mana bu yerga xorlikka yoan ekan biz bilmagan ekanmiz uyalmaysizlarmi prezidentimiz sizlarga ishongan mansab bergan oltmish yetmish million olyapsizlar tiginglarda mersedes bor samolyotda uchib borishga rossiyaga imkoniyatinglar bor borib o'shalarni himoya qilish tashqi ishlar vazirligi bor mehnat vazirligi bor bu mehnat vazirligidan borshibdi deyaptiyu hozir bular o baraka topginlar nima bizani shunchalik prezidentimizni xalqimizni sharmanda qilmoqchimisizlar prezidentimiz shunaqa oqilona siyosat olib borayotgan paytda ish joyi ochiylik zavod fabrikalar qurildi har bitta hokim agar rossiya territoriyasiga qaysi tumandan ish qidirib ketgan bo'lsa значит shu tumanni hokimi yaxshi ishlamayapti demak ish joyi ochmayapti oylik yashash darajasi oshmayapti demak ahvol chatoq nimaga urra urra qilib prezidentni oldiga yo'latmaysizlar prezidentga chiqib gapirishga qo'ymaysizlar muammosi bor tadbirkorlarni olib chiqmaysizlar ish joyi ochaman eksport qilaman degan tadbirkorlarni olib kirmaysizlarda en korzinani xo'jayinini qurilishni xo'jayinini katta katta biznesi uje yurishib ketgan mayli o'sha tadbirkorlarni qo'yyapsizlar qani tadbirkorlik palatasini raisi shunchalik yana o'ttiz yil qirq yil orqaga qolib ketamiz nimaga tayyorlangan o'rgatilgan o'qitilgan anavi hokimiyatga chaqirib boshqaga chaqirib o'n kun yigirma kun mana bunaqa deysan bunaqa deysan qolgan mahal jim turasan deb o'rgatyapsizlar man kirib bordim shu viloyat hokimiga keyin davron hidoyatov bor paytda prezident bilan uchrashaman man prezident zl partiyasidanman deputatman man uchrashishim shart bor haqiqatni man prezidentga yetkazishim kerak ana shunda o'zgarish bo'ladi o'zbekistonni o'sha samolyoti ham uchadi o'sha vagonlari ham uchadi ish joyi ham ochiladi i bor narsani man prezidentga yetkazaman deganinglarda partiyasidan ham to'siqlik qilindi hokimiyat tarafidan ham to'siq qilindi davron hidayatov tarafidan ham to'siqlik qilindi davron hidayatov so'z berdi olim aka man endi gapirmayman Zakalibal deordi e nima haqqi bor kecha saylangan senat qilib sayladik viloyat hokimi qilib sayladikda de, закоlibбал deyishga nima haqqi bor prezidentimizni olti e, oy hokimlikka tayinlandi rustam xolmatov otasiga ming rahmat rustam xolmatov har shanbaod ham haftani oxiri ham boshi ham tumanlarga ham kelib uchrashardi man viloyat hokimiman mə, man senatman demasdi senatlikda ham aytdim davron xudayatovga davron xudayatov siz saylanganingizga olti oy bo'ldi dedim man o'zimga so'rab borayotganim' chun xalq uchun so'rab boryapman sizga oddiy deputat kira olmayapti biza xalqni vakilimiz xalq постоянно pastda nima bo'layotganini man darrov idayotib shuni prezidentga yetkazaylik sizga yetkazaylik desam mani hozir vaqtim yo'q deb kirib ketyapti yana yana keldim sabr qilib yana keldim hurmatli mutasaddi o'zbekiston xalqi mutasaddi rahbariyat prezidentimiz tarafidan sizlarga juda katta katta mansablar berilyapti vazirliklar berilyapti senat berilyapti oltmish million yetmish million oylik olyapsizlar nahotki no, o'zbekiston xalqi qora ko'zlarimiz sizlarga ishonib rossiyaga borsada rossiya o'lkasiga na ularga patent qilib bermay ko'chaga chiqsa ko'chada ularni politsiyasi o'shab bo'lib ketsa ichkarida qurshovda oyligini ololmasa shunchalik xor bo'lganmi o'zbek xalqimiz o'shani opanlar singlinlar onanglar akanglar otanglar deb bilmaysizlarmi nega prezidentimizni ishonchini yo'qotyapsizlar nega har bitta ishga kelgan mulozimlar vazirliklar qonunchilik palata senatlar nimaga oltmish yetmish million oylik olyapsizlar xalqni nalogidan xalqni orqasidan и bizani o'zimizni o'zbek xalqiga ish joyi yaratmay yaratmaganinglar yaratmagan rossiyada ish bor deb u yoqqa olib borib qulchilikka sotyapsizlarm qonuniy qulchiliku bu a bular davlatdan olgan kreditni to'layman deb ketishgan bola chaqamni boqaman qizimni uzataman bolalarimni qizimni kontraktini to'layman deb borib uch oydan beri nobud bo'lib yotishibdiyu bular xor zor bo'lib yotibdiyu qani buni qarangchi hozir mana qirg'iziston qozog'iston boshqa qo'shni davlatlarni shunchalik xalqqa xor bo'layotgani yo'qu e vijdoninglar bormi o'zi vijdon degan narsa bormi qani senatlar qani oliy majlis qani oltmish million yetmish million olayotgan insonlar qani deputatlar o baraka topginlar bizani urush mahalida ham o'zimizni xalqimizni o'zimizni tashlab qo'ymaganmizu o'q ok, o'q ok, bomba o'tib turgan joyda ham biza xalqimizni o'zimizni yurtimizni insonlarni biza jonini saqlab qolganmiz nohatga hozir tinchlik paytda mana shu paytda ho'p o'zbekistonda ish joy yaratib berolmayapsizlar faqat o'n foiz yetmish foiz tepadagilar boy bo'lyapti millionlab qasrlar qurilyapti atomniy bomba prezidentimiz aytganday atomniy bomba yaratganmisan o'ntalab beshtalab uylar olyapsizlar moshinalar olyapsizlar ikkinchi uchinchi xotininglarga moshinalar ova olib beryapsizlar e baraka topginlar sizlarni oyliginglarni sakkiz 800 sakkiz yuz ming bir million qilish kerak 60 millionni o'sha oddiy xalqqa berish kerak 800 yuz ming oyliginglar bo'lsa yugurib ishlaysizlar o'sha joylarga tirmashib olasizlar olim sulaymonov youtube kanaliga a'zo bo'linglar deputat olim sulaymonov telegram guruhiga a'zo bo'linglar и instagramda ham borman youtube da ham borman da ham borman hamma joyda borman olim Sulaymonov desanglar chiqib kelaman e'tiboringlar uchun rahmat hamma layk bosib olim sulaymonov youtube kanaliga a'zo bo'linglar Biz qancha ko'p bo'lsak shuncha xalqimizga yordam qilamiz telefonim 93 li 535 73 36. rossiyada qolib ketganlar qozog'istonda qolib ketganlar pasportini olib xuddi shunaqa oyligini bermayotgan qurshovga tushib qolgan qallaga tushib qolgan o'sha qamoqxonada ishlayotganlar hamma o'sha o'zbek qanaqalari chiqsin yordam beramiz albatta kerak bo'lsa uchib boramiz buni. kerak bo'lsa senat qonunchilik palatidan davlat xodimlari bilan borib sizlarni himoya qilamiz e'tiboringlar uchun rahmat inson qadri prezidentimiz aytgandey eng birinchi o'ringa qo'yishimiz kerak Shu uchun katta marra oldik va gazini bosamiz hamma deb partiyasiga a'zo bo'lsin olim sulaymonov youtube kanaliga a'zo bo'linglar kim prezident komandasida bo'lsa iltimos qilaman faol bo'linglar o'sha ko'rinmas dushman ishlamayotgan byurokratlarni dodini beraylik o'shalarni ishdan olib tashlashimiz kerak prezidentimiz aytdilar endi bu buo besh yillikka xayrlashamiz deyaptilar и kadroviy masala juda qattiq ko'rilishi kerak iltimos qilaman shavkat miromonovich kadroviy masala bo'yicha haqiqatdan ko'rib chiqilmasa o'tirib olgan xalqqa aldayapti sizni aldashyapti и anaqa qilishyapti ko'ryapsiz o'ziz любой joyga kirib boryapsiz kecha mana jahongirga ham boshqasiga ham katta tanqidiy qildingiz daraxt ekib qo'yilgan shundoqqini qo'yib qo'yilgan bundoq qilsa chiqib ketyapti a buni ekish kerak ildiz yozish kerak bola chaqalar nevaralarimiz nechi milliard byudjetdan pul ketyapti u talon tarojga chek qo'yish kerak daraxt ekishmi mevali o'sha uzum o'sha pistalar ekilishi kerak keraklar ekilishi kerak uzumli ekilishi kerak ana shunda ekologiya ham buziladi mana xudo alomatini ko'rsatib qo'ydi ollohdan eng buyuki yo'q san bandasi qilsa man senga ko'rsatib qo'yaman deyapti shu chang to'zonni ham ko'rsatdi e bu orol qurib ketdi bu chang ko'tarilyapti yer qimirlayapti yer yutyapti nimaga bilmaysizlar shu oxirgi zamonligini qo'linglar mana shunday ochib ketasizlar agar milliard topsanglar ham a undan ko'ra xalqqa beringlar bizani ham haqqimiz bor oddiy xalqni ham haqqi bor bu yer osti yer usti boyliklaridan foydalanishga o'n foizgina an odamlar boy bo'lib qolganlar nima qashshoq yashash kerakmi ish qidirib rossiyaga ketish kerakmi qozog'istonga ketib u yoqdan o'limi kelishi kerakmi deb o'sha ham mana yaxshi oliy dargohda o'qisin deb kontraktni to'layman deb kreditni to'layman deb oyim kasal otam kasal deb o'sha rossiyaga ishlagani ketgan uy quraman uylanaman to'y qilaman deb ketishyapti e yillab xotinini onasini ko'rmayapti o'zbek xalqi yig'ishtiringlar karom sho'rvani ishlolmayilarmi nomunosibmisizlar ariza yozib ishdan bo'shanglar İşlem rahmat hamma olim sulaymonov youtube kanaliga a'zo bo'linglar facebookka like bosib tarqatinglar hamma bloggerlarga e, yozib tarqatishinglarga ruxsat beraman bemalol